Hop, ana qo'yimizni mazasi bo'lmay qolibdi. Lekin xonada bolasi bor ekan. Bu xolisi buni harakat qilamiz hozir. Bolalarim sog'ib olishga. Bismillohu akbar. Ushlayapman. Ya xudo xolisi yashab ketadi oga bolalar. Da, puflab tashay. Ulan tirik bo'lsa sirasi. Va tuzu. Bitta aniq latta bo'lsa zo'r bo'ladi. Latta oku, atila oku. Qo'r, bu kallasini qo'r, bu. Tushib ketirsin. Siz yashab ketsin-da. Narigasin. Hopkan, uni açsın. Tumşularına. Tumşuğuna. Canavar. Dinalattı. Bolam ko'tara olmaganda aka. Voy, doktor jala shuni yetmagan. Qara, anaqa. Aqli yetmaganda aka. Qalaqadi, zalaqadi boru. Ham ustiga anaqa qilaylik. Qazo olaylik. Anaqadan ha, qo'chqorni ko'r. Qo'chqormi? Qo'chqor aka. Tuzu. Ani fulana tepada. Tarmdora surib olaylik, amdor. Ekanmi? Ha, janovar. Qochib kelyapti. Go'shtini tuzlab yeydi. Ya, Ashqinatda mana shunisi. Ma'munisi ezilib qolibdi-da. Harakatda yo'q. Xudo xolisi ma'munisi teti. Ma'munisi yashab ketdi. Endi ma'munda sal aniq qilyapti-da. Yana bir ikki qori chiqani. Hali joni bor. Nafas olib keta olmayapti-da. Og'zini ochib quvonlari. Qattiq. Harakat bor-a? Ha, xudo xolisi mana endi nafas oldi mana endi. Buncha ham qora. Maytalimi? Ya bu ham qo'chqor ekan. Ko'paysin. Xudo xolisi yashab ketsa zo'r bo'ladi mana shu. Zo'r bo'ladi. Qidiryapti bu. Sanga bor ekan. Ya, qo'yxona. Endi narigisi yashab keta olmayapti-da. Qo'laman, qolaman. Uch endi ko'palachi uch endi tug'ildim.